azizlarim, mana shunaqa chiroyli bo'lib bugun podiumga tayyormiz. Ya'ni bugun bitiruv kechamiz. Qizlarimiz hammasi hayajonda. Bu qizimiz ham noldan boshlaganlar. Bu qizimiz jan o'lmasdilar, lekin shunchalik o'rgandilar. Hozir qolgan qizlarimizni ko'rsam, hayajonlanib tayyorlanib o'tirishibdi. Sizlar ham hayajonlanmanglar, chiroyli qilib chiqib beringlar. Ha, bugun mehmonlarimiz ko'p bo'lishadi. Yo'q, qizlarimizni qaranglar, krasavitsalar. Hamma o'z qo'li bilan tikkan libosini. Voy, bu asal. Krasavitsa, mana ayolni qaranglar, asalligini. Voy, bu qizchani qaranglar. Voy, dod, malaka oshirish kursimiz. Bular endi oxirida вечерний dars o'tmaymiz, lekin shunga qaramasdan chiroyli qilib tikib kelishibdi. Молодцы. Bu yerdagi qizlarimiz ko'zlar o'ynab ketadi-ya. Bularni ko'rsatmaymiz, bundoq o'tib ketamiz. Bu yerda hijobli hamma. Bo'ldi. Krasavitsalar. Voy, Zulfiya opa, yonbosiz. Kecha tikib o'tiruvdilar, adashmasam. Bugun уже bitirib, tayyor qilib mana olib kelibdilar. Yarashibdi o'zingizga. Молодец. Bu yerda xolisani tikkan libosi. Hozir trend bo'lgan mana shunaqa rukavali. Rukavasini ham zo'r qilib qilgan. Молодец. Ominaxon juda ham chiroyli chiqibdi. O'zingizga rosa yarashibdi. Молодец. Mana bular hammasi qo'l mehnatlari. Bunaqani do'konlardan, butiklardan umuman topa olmaysizlar. Sababi необычный fason. Zo'r, молодцы. Bu yerda qizlarimizdan qaranglar, to'planib turishibdi. Mana bu yerda Hilol opa tikkan liboslarni qaranglar, vashi. Kecha azgina qoldi, bitishiga bugun mana bitirib olib kelibdilar. Vashi yonib turibsiz. Mana bular tikkan liboslari, kechasi menimcha o'tirib olib tosh tikib chiqqansiz siz. Молодец, yonbossiz. Zo'r. Naftunaxon, nima bu? Non. Rahmat. Nonda aziz bo'lib yuring. Sog' bo'ling, rahmat. Kiyimingizga gap yo'q. Sani qizlaring bormi? Instagramga olishyaptimi? Chunki hozirgi aytadigan gapimni nafaqat hozirgi birdagi ota-onalar, faqat keyin keladiganlar ham eshitsa dedim. Ya'ni sizlarga rahmat. Shu kungacha farzandlaringlarni qo'llab-quvvatlab 2 oy davomida uyda har xil ishlar bor, boshqa shulardan orttirib, puliga puli berib, vaqt ketkazib, nima deydi, mablag' ham ajratib, ham har tomonini uzib, mana shu qizim hunarli bo'lsin, yo kelinimmi, singlimmi, opammi hunarli bo'lsin deb berganinglarga va shu kungacha yetib kelganinglar bilan tabriklayman sizlarni. Endi shunaqa gapki, mana endi kelmoqchi bo'lganlarga ham aytmoqchi bo'lgan gapim, Havas Fashion o'quv markazi qanaqadir ma'lum bir belgilangan pulni berdim, bordim, Shahnoza bilan bir rasm edi. Shu hunarni avvalambor egalladimi, shu hunarni oxiriga yetkazish kerak. Ba'zi bir ota-onalar bilan mana gaplashamiz, katta yosh katta ota-onalar bilan gaplashyapmiz. Qizi yo o'g'li 30-40 ga kirgan, boshida adashishgan, ya'ni bitta kasbga berishgan, qiynalib ketganda olib Nargisga berishgan, yana olib Nargisga berishgan, hozirgacha o'zini yo'lini topa olmagan. O'shanga hamma qizlarimiz iqtidorli. Shunga mana shu kasb tanladimi, shunda albatta natijaga erishadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat, sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Ana endi hayajonda turgan birinchi